Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Samarqand davlat tibbiyot instituti diplomdan keyingi ta'lim fakulteti stomatologiya kursi mudiri dotsent Nazarova Nodira Sharipova. Bugungi ma'ruzamiz mavzui tish kariyesi. Tish kariyesi tishlar chiqqandan so'ng paydo bo'ladigan patologik jarayon bo'lib, bunda tish qattiq to'qimalarining yumshashi va demineralizatsiyaga uchrashi natijasida kovak shaklidagi nuqsonning paydo bo'lishiga aytiladi. Tish kariyesi epidemiologiyasi. Kariyes dunyo bo'yicha eng ko'p tarqalgan surunkali stomatologik kasallik hisoblanadi. 94% dan ko'p aholi kariyes va uning asoratlaridan aziyat chekishadi. Kariyes tabiiy tishlarni erta yo'qotishning asosiy sabablaridan biridir. Kariyesdan aholining barcha guruhlari aziyat chekishadi. Kam imtiyozga ega bo'lgan davlatlarda kariyes ko'proq uchraydi. Kariyes etiologiyasi. Umumiy omillar: noto'g'ri ovqatlanish, suvning tarkibi, somatik kasalliklar, tish to'qimalarining shakllanishi va yetilishi davrida organ va tizimlarning funksional holatidagi siljishlar, organizmga ekstremal ta'sirlar, irsiyat, tishlarning kimyoviy va tuzilmasining to'liqligini ta'minlab beradi. Salbiy genetik kod. Mahalliy omillarga, shuningdek tish qarashlari va toshlari, og'iz bo'shlig'i suyuqligi tarkibi va xususiyatlarining o'zgarishi, og'iz bo'shlig'idagi uglevodli yopishqoq qoldiqlari, tish qattiq to'qimalarining mukammal tuzilmasi va kimyoviy tarkibining buzilishi natijasida tish to'qimalari rezistentligining buzilishi, tish qattiq to'qimalari biokimyoviy tarkibining buzilishi va tish to'qimalarining nomukammal tuzilmasi, tish pulpasining holati, tish jag' tizimining doimiy tishlarning embrional rivojlanish davridagi holati kiradi. Kariyes paydo bo'lishi mexanizmi quyidagicha bo'ladi. Tish qarashlari bakteriyalari, ovqat uglevodlari, organik kislotalarni hosil qiladi. Ular o'z navbatida emal kristallarining erishiga sabab bo'ladi. Va emal kristallarining erishi uchoqli demineralizatsiyaning, ya'ni kariyes jarayonining paydo bo'lishiga olib keladi. Kariyes rezistentligi bu tishlarning kariyesga chidamliligi, tishlarning kariyesga chidamliligi barcha zarur mikro va makro elementlarni o'z ichiga olgan oziq-ovqat iste'moli bilan to'g'ri parhezga amal qilgan va surunkali yondosh kasalliklar va ularning oqibatlari bo'lmagan sog'lom odamlarda shakllanadi. Kariyesga chidamlilik quyidagi omillar bilan ta'minlanadi. Tish to'qimalarining to'g'ri shakllanishi, tish emali va boshqa to'qimalarning kimyoviy tarkibi va tuzilmasi, tish emali o'tkazuvchanligining pastligi, emalning tish yorib chiqqandan so'ng yetilishi, tish yuzasida pellikulaning mavjudligi, og'iz suyuqligining yetarli miqdori va tarkibi, so'lakning optimal kimyoviy tarkibi va uning mineralizatsiyalovchi faolligi, chaynov bosimining yetarligi va tishlarning tozalanishi, tish qarashi va plagining xususiyatlari, og'iz bo'shlig'ining to'g'ri gigiyenasi, ovqatlanish xususiyatlari, og'iz bo'shlig'ining spetsifik va nospetsifik omillari, tish murtaklarining embrional davrda to'g'ri shakllanishi va rivojlanishi, tishlar chiqqandan so'ng emalning o'z vaqtida to'liq yetilishi kiradi. Kariyes sezuvchanlik bu tish qattiq to'qimalarining kariyes jarayoniga sezuvchanligi. Kariyesga sezuvchanlik quyidagi omillar bilan ta'minlanadi. Tish qattiq chiqqandan so'ng emalning to'liqsiz va nomukammal yetilishi, uglevodlar ustunligi, ammo oqsillar va makro-mikroelementlar miqdorining kam bo'lgan noto'g'ri parhezi, suv tarkibida fitor miqdorining kamligi, tish yuzasida pellikulaning yo'qligi, og'iz suyuqligi tarkibidagi o'zgarishlar, konsentratsiyasi, quyuqligi, miqdori, hosil bo'lish tezligi, emalning nomukammal kimyoviy tarkibi, kristallar aro bo'shliqning kengayishi, emal tish pulpasining holati, tish to'qimalarining shakllanishi va yetilishi davrida organizmning funksional holati, umum somatik kasalliklar tufayli tish rivojlanishidagi xatolar. Kariyesogen bakteriyalarni quyidagi slaydda ko'rib turibsizlar. Ularning, demak, tarkibi va normal biologik plyonkada 1% bo'ladigan bo'lsa, kariyes nuqsonlarida esa 40-50%gacha ko'payishi mumkin. Quyidagi slaydda kariyesogen bakteriyalar. Bu slaydda kariyes agen bakteriyalarining rivojlanishining gistologik tuzilishi ko'rsatilgan. Ya'ni sariq bilan belgilangan bu bakteriyalar, ya'ni qarashlar tish yuzasidagi mikroorganizmlar hisoblanadi. Bu yerda sferik bakteriyalar koloniyasi havo rangda ko'rsatilgan. Kariyes qo'zg'atuvchisi quyidagi xususiyatlarga ega: uglevodlarning va organik kislotalarning yuqori tezlikdagi parchalanish darajasi, polisaxaridlarning hujayra ichi va undan tashqaridagi sintezi, uglevodlar parchalanishining doimiy tezligi. Kariyes kelib chiqish nazariyalari. Birinchisi Millerning kimyoviy parazitlar nazariyasi hisoblanadi.
Bu nazariyaga ko'ra kariyoz jarayoni ikki davrga bo'linadi. Birinchi davr tish qattiq to'qimalarining demineralizatsiyasi, og'iz bo'shlig'idagi ovqatning uglevod qoldiqlari chirishi natijasida hosil bo'ladigan tish kislotasi, emal va dentinning organik moddalari parchalanishi hisobiga kariyoz paydo bo'lishi. İkincisi, mikroorganizmlar proteolitik fermentlarning dentin to'qimasining organik to'qimasining yemirishi natijasida kariyozning paydo bo'lishi. Bundan tashqari Miller boshqa moyillik omillari, so'lakning miqdori va sifati, ovqatlanish omili, ichimlik suvi, irsiy moyillik va emal shakllanishining shart-sharoitlarini ham aytib o'tgan. Ikkinchi nazariya bo'lib, Entinning fiziokimyoviy nazariyasi hisoblanadi. Entin o'z nazariyasini tish va so'lakning fiziokimyoviy xususiyatlarini tekshirishi asosida olg'a surdi. Uning tahlil qilishicha tish to'qimalari yarim o'tkazgich membrana hisoblanib, undan tish bilan kontaktda bo'lgan ikkita turli xil osmotik bosimga ega bo'lgan toklar o'tishini ikkinchi muhit, bu ichkaridan qon tashqi tomondan so'lak hisoblanadi. Normal sharoitda osmotik toklar markazdan qarama-qarshi yo'nalishda qochish xususiyatiga ega bo'lib, ular emal va dentinning oziqlanishi uchun qulay sharoit yaratib beradi va tashqi muhitning emalga yomon ta'siridan himoya qilib turadi. Noqulay sharoitda esa osmotik toklar teskari, ya'ni markazga qarab harakat yo'nalishini o'zgartirish natijasida emal oziqlanishini buzadi va tashqi zararli agentlarning, ya'ni mikroorganizmlarning ta'sirini kuchaytiradi. Biologik teoriyasi, Lukomskiyning nazariyasi, bu nazariyaning avtori D va B vitaminlarining tanqisligi, shuningdek, kalsiy, fitor, fosfor tuzlarining ovqatdagi noto'g'ri nisbati va tanqisligi, ultra binafsha nurlarining yetishmovchiligi mineral va oqsil almashinuvining buzilishiga olib kelishini aniqlagan. Buning natijasida odontoblastlar zararlanib va jonsizlanib, astenik holatga keladi. So'ngra ijobiy xislatlarini yo'qotib, debil holatiga keladi deb aytgan. Odontoblastlarning o'lchami va soni kamayib, emal va dentindagi moddalar almashinuvining buzilishiga olib keladi. Avval diskalsinatsiya sodir bo'lib, so'ngra organik moddalarning tarkibining o'zgarishiga olib keladi. Sharpinak nazariyasi. Bu nazariya bo'yicha kariyoz rivojlanishining sababi emalda oqsilning kamayishi, unda tezda parchalanishi va resintezining susayishi natijasida dog' bosqichidagi kariyoz kelib chiqadi. Resintezning susayishiga lizin, arginin, aminokislotalari tarkibining kamayishi sabab bo'lgan. Platonovning trofoneurotik nazariyasi. Avtor kariyoz jarohatini trofoneurotik jarayon sifatida ko'rib, bu jarayon uning talqini bo'yicha tish qattiq to'qimalarining oziqlanishi buzilganidagina rivojlanishini aytib o'tgan. Platonov kariyozning asosiy patogenetik omili tish to'qimalari trofikasining asab tizimi boshqaruvi buzilishi natijasida kelib chiqishini taxmin qilgan. Kariyoz patogenezi tish qarash paydo bo'lishiga quyidagilar ta'sir qiladi. Tishning anatomik tuzilishi va uning atrof to'qimalar bilan bog'liqligi, tish yuzasining tuzilmasi, oziq-ovqat ratsioni va chaynash tuzilmasi, so'lak va milk suyuqligi, og'iz bo'shlig'i gigiyenasi, og'iz bo'shlig'ida plomba va protezlarning mavjudligi, tish jag' anomaliyalari. Kariyozning paydo bo'lishida yetakchi rol saxarozaga beriladi. Bir necha daqiqa ichida pH-ning 6 dan pasayib ketishiga sabab bo'ladi. Ayniqsa giposalivatsiya paytida, uyqu paytida glikoliz jarayoni jadal kechadi. Fermentatsion jarayonning faoliyati esa uglevodlarning miqdoriga bog'liq. Plakcha shakllanishi oziq-ovqat tarkibiga, uning mustahkamligiga ta'sir qiladi. Uning shakllanishini, shuningdek, shakarning katta miqdorda organizmga kirishi kabi yumshoq oziq-ovqat iste'mol qilish ham tezlashtiradi. Isbot va dalillar shuni ko'rsatadiki, tish bilagi ovqatlanish paytiga nisbatan uyqu paytida tezroq hosil bo'ladi. So'lak ajralishi va mexanik ta'sirlar tish bilakchasining shakllanishini sekinlashtiradi. E'tiboringiz uchun rahmat.